Chirib ketgan mashinani ham sotishar ekan. Give me whatever you want. How much? For you, for my price, $30. For me? $30. No. Yeah, I know. That's what we could do to you. Chirib ketibdi. What do you give me? Not people. Biz zanglab ketgan mashinani ham sotishyapti. Ha, bu eskida. O'sha changi bilan, zangi bilan qo'yib qo'yishsa kerakda, maza qilishsa kerak. Aka, masalan, bizlarga misol eski narsalarni qadri yo'qda, bular eski narsa. Ha, bu yerga yaxshi narsa yo'q. Samarqandga Dalnagar bozori bor. Ana shunaqa eski narsalar sotadi. Барахолка deydi. Yo'q, bizlarda Dalnagar bozori deydi. Men барахолка ni shu Amerikasiga eshitdim. Ha, DVDlar mana. DVD mana. Hay, Router. Yasha. И ana. Oh yeah. Ko'rdim mana. Habib. Papaxa deyishadi. Right, you sure did. You always do. Mana Mana aka, video. Mana bu u plastik qo'yadiku, plastik. Plastinka. Ha, mana plastinka. Ular bizni yoshligimiz. He. Nima u? Tillo o'lchaklaydi. Ha, Tarozi, tillo o'lchaklaydi. Ketdik. O'zbekistonga yaqin tillolaringizni ko'rsatadi. Biz Filadelfiya bilan hozir Nyu-Jersi. Nyu Jerseyni o'rtasidamizmi? Yo'q, Nyu Jersi bilan Nyu Yorkni o'rtasida. Lekin bari Nyu Jersiga qarab. Ha, mayli. Qayerga bo'lsak hamdaki yuribmiz. Dam olib yuribmiz-da.